Bittasi zakot olib kelib berdi. 500 dollardan 20 ta bemorga tarqatib beringlar dedi va borib turib o'shani tarqatib berganimizdan keyin oxirgi xonaga kirib bitta bemorga berish esimizdan chiqib ketgan ekan. U qolib ketgan mani sumkamda. Uyga kelganimdan keyin qo'ng'iroq qilyapti o'sha kasal: "Opa, sizlar zakot tarqatuvdilarmi?" "Ha." "Hammaga beribsizlar, manga bermadilaring", dedi. Keyin "Yo'q, sizga berdik", desam, "Yo'q, opa, bermadi". Bilasizmi, tok urgandek bo'ldimda, sumkamni ochsam, kitobda orasida turibdi. "Voy", dedim, "qizingiz kasal, anavi og'ir edida qizi, og'irligiga gap bilan bo'lib chiqib, hozir olib beraman", dedimda. Bilasizmi, hali yechinib ulgurganim, bir piyola choy ichganim yo'q edi, zakotni olib yugurib borsam, bilasizmi nima deyapti, nimadan bilib qolibdi? Ketganimizdan keyin bosh hamshira boshchiligida kirishganda, "Hozir zakot olib kelishuvdi, o'shani 500 dollardan 250 dollarni отделение ga yig'ib olyapmiz", degan. "Bersan ham", degan. Bermasa, u nima degan: "Voy, manga berishgani yo'q, mani kirib qizim bilan ko'rishdi, ahvolini o'zaro gaplashdik". Surxondaryolik Zilola degan qizcha edi, o'tib qoldi rahmatli, o'shani xonasida bo'lgan ish. Matraslar tagigacha og'darib, hali kasal yotgan bemor bolani taglarigacha qaragan. Bunga tashlab ketishgani, bu bermagan deb. Bilasizmi, отделение ga nima kerak bo'lsa, o'tgan yili lampalaringni ham olib berdik, lekin bolaga berilgani bu bolanikiku. Masalan, u kasallarni o'ziga dori darmon uchun deb kimdir bizga ishonib zakotini birga olib borib bersaku, sizlar o'sha zakotga ham sherik bo'ladigan bo'lsa, o'lganlaring yaxshi emasmi bundan ko'ra?